bir insonni shunchaki sizni zo'rlaganlikda va nomusingizga tegishda aybladingiz. Boshiga jasurlikka uylanaman deb, keyin uylanmayman deb turib oldi. Balkim u o'sha paytda haqiqatda javobgarlikdan qochish maqsadida aytgan bo'lishi ham mumkin. U ko'z yoshlar, u gaplar shunchaki yolg'onmidi? Qo'rqgan edim. Zo'rladi deb aytgan edim. Hamma narsa ozodlikka chiqib olish uchun. Jazodan qochish uchun. Jazodan qochish uchun. Qizingizni bu qadar fikrlari o'zgarib qolishiga nima sabab deb o'ylaysiz? O'z huquqim bilan bo'ldim deb ayta olmadim. Xorlandi yurak seni Yigitda lafz bo'ladi-da. O'g'limning xatosi uchun men butun xalqdan, butun qo'shnilarimizdan, hammadan uzr so'rayman. Dastlabki tergov jarayonida va keyingi tergov jarayonida bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan ko'rsatmalar bor. Assalomu alaykum, xabaringiz bor. Ijtimoiy tarmoqlarda mashhur xonanda voyaga yetmagan qizni zo'rlagani haqida turli videolar va gap-so'zlar paydo bo'ldi. Boshida shaxsi aniqlanmayotgan, ya'ni shaxsi ochiqlanmayotgan xonanda oxir-oqibat Jasur Umirov ekani ham o'rtaga chiqdi. Voyaga yetmagan Shahzoda Mo'minova va Jasur Umirov uni zo'rlagani haqida intervyu bergandi va qizning arizasiga binoan Jasur Umirovga 2020-yilning 9-oktyabr kuni Samarqand viloyati prokuraturasi tomonidan tergov harakatlari boshlangandi. 2021-yilning 2-fevral kuni esa jinoyat ishlari bo'yicha Kattaqo'rg'on shahar sudida sudlanuvchi Jasur Umirovga nisbatan sud hukmi e'lon qilindi. Bugun 2021-yilning may oyida esa aynan Shahzoda Mo'minova voqealar aslida boshqacha bo'lgani, balki Jasur Umirov uni zo'rlagan emas, barcha bo'lgan jarayonlar o'z xohishlariga binoan bo'lgani haqida qalampiruzga ma'lum qildi. Biz esa Shahzoda Mo'minovani tinglashga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Sizga o'sha bizga murojaat qilganingizda birinchi bergan savolim, nima uchun meni zo'rlagandi deb intervyu berdingiz deb aytganimda bosim bo'ldi menga degandingiz. Qanaqa bosim bo'ldi? Nima uchun bir insonni shunchaki sizni zo'rlaganlikda va nomusingizga tegishda aybladingiz? Shu men dadamga aytishga qo'rqgan edim. Uydagilarga o'z xohishim bilan bo'ldim deyishga qo'rqganim uchun shuning uchun o'shani zo'rladi deb aytgan edim. Orada mana hozir yuqorida ham aytib o'tdim, 2020-yilning 9-oktyabr kuni tergov harakatlari boshlangan. 9-oktyabr va bugun 2021-yilning may oyi, shu kunga qadar mana shuncha vaqt o'tdi. Lekin Jasur Umirovga bir qizni, voyaga yetmagan qizni zo'rlaganlik uchun sud hukmi e'lon qilindi. Balki hozir Jasur Umirov qamalib ketgandan keyin sizga yana bosimlar bo'layotgandir. Arizangni qaytarib ol, men yolg'on gapirgandim deb ayt, men qamoqdan chiqib olay degan narsalarim bo'layotgandir balki. Yo'q, unaqa narsalar bo'lgan yo'q. Men o'zim rozi bo'lgan edim. Rozichiligim bilan bo'lgan edi hamma narsa. Biz ommaviy axborot vositasi orqali bergan intervyuingizni shaxsan o'zim ko'rib chiqdim va u yerda Jasur Umirovni sizni zo'rlagani, siz unga qarshilik qilganingiz, qolaversa hayotga nisbatan sizda nafrat paydo bo'lgani, yashashni istamayotganingiz haqida gapirib o'tgansiz. U ko'z yoshlar, u gaplar shunchaki yolg'onmidi? O'sha boshiga o'sha ish bo'layotganida shu Jasur aka keling, yaxshisi voqeani boshdan aytib bering. Do'konim telefon qildi menga. Qaysi oy va qaysi kunligiga ham ochiqlik kiritib ketsangiz. İyun oyi 12-iyun kuni telefon qildi. Jasur Umirov bilan tanishdim. Sen bilan tanishtirmoqchiman, seni ham tanishtirmoqchiman. Dedi. Keyin hozir telefon qilaman, konferensiya olaman, gaplashasan dedi. Nima maqsadda dugoningiz sizni Jasur Umirov bilan tanishtirmoqchi bo'lgan? Jasur Umirov bilan shu mashhurligi uchundir. Keyin konferensiyaga uladi. Jasur aka bilan gaplashdim. Jasur aka Kattaqo'rg'onga kel, mehmon qilaman deb chaqirdi.
Keyin o'chir Jasur aka nomerini oldi. Telefonni o'chirdi. Keyin o'zlariga telefon qildim. Bu kunusiga borishimni aytdim. Keyin o'chirdik telefonni. Keyin 13 iyun kuni soat 5:30larda katta qo'rg'onga bordim. Dugonamga telefon qildim. Katta qo'rg'onga boryapman deb. Ha, Jasur akaga aytmay tur, kelganingni surpriz qilamiz. Birinchi marotaba gaplashiboq, uchrashuvga borgansiz. Ha. Nima sababdan? Oldindan Jasur Mirki muxlislik qilarmidingiz? Qo'shiqlarini eshitardim. Yaxshi ko'rardim. Dugonam kutib oldi, opasini uyiga olib bordi. Opasini uyidan keyin Jasur aka keldi. Jasur aka kelib, olib ketdi, ko'chada yurdik, aylanib mashinada. Keyin ovqatlanamiz dedi, uyga bordik ovqatlanish uchun. Uyga bordik, ovqatlandik, o'tirdik. Keyin bitta uyga olib kirdi Jasur aka, gapim bor, senga yur deb uyga kirdik. Uyga kirganimizdan keyin keyin so'radi, mendan qiz bolamisan, qiz bola emasmisan deb so'radi. Qiz bolaman deb aytdim. Ya dugoning unaqa deb aytmadi-ku dedim. Men qiz bolaman deb aytgandan keyin shu birga bo'laylik. Uylanaman senga deb aytdi. Keyin rozi bo'ldim men. Rozi bo'ldim. Nima uchun rozi bo'ldingiz? Shu uylanaman deb aytgan uchun. Intervyu berganingizda bu holatga, ya'ni o'zingiz rozi bo'lmaganingizni aytgansiz. Tirsagi bilan meni yelkamga bosdi va men majbur bo'ldim degan gapni aytgansiz. Lekin hozir o'zingiz rozi bo'lganligingizni aytib turibsiz. Boshiga Jasur aka uylanaman deb, keyin uylanmayman deb turib oldi. Nima uchun uylanmayman deb turib oldilar? Do'konam yomonligi ekan, yaxshi qiz emas. Deb o'shaning uchun uylanmayman deb aytgan ekan. Demak, o'sha kuni keyin siz uyga qaytib ketdingiz, to'g'rimi? Yoki bir necha kun qolib ketdingizmi? Katta qo'rg'onda. Bir 2 kundan keyin ketdim. 2 kun oralig'ida yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz bilan gaplashdingizmi yoki gaplashmadingizmi? Ya'ni ular bilisharmidi sizni qayerdaligingizni? Yo, o'sha dugonamni uyida ekanligini bilardi. Keyin kelib olib ketdi xolam bilan dadam. Uyga olib ketgan kun aytdim. Keyin o'sha aytganimda ham o'z xohishim bilan bo'ldim deb ayta olmadim. Qo'rqqaningiz uchun. Ha, qo'rqgan edim. O'sha uchun zo'rladi deb aytgan edim. Shu uydagilarimga aytdim, zo'rladi deb aytdim. Keyin uydagilarim shu ichki ishlarga murojaat qildi. Keyin shu tergovlar bo'lib o'tdi. Tergov jarayonida biror marta Jasur Umirov meni zo'rlamagandi, o'z xohishim bilan borgan edim degan gaplarni aytdingizmi, aytmadingizmi yoki tergovda ham meni zo'rlagandi deb turib oldingizmi? Ha, ayta olmadim. Keyin o'sha tergov vaqtida o'sha Jasur kechirim so'radi, uylanaman deb aytdi. Dadamdan hammadan kechirim so'radi. Keyin men ham keyin hamma haqiqatni aytdim. Kechirim so'ragandan keyin katta qo'rg'onda bo'lib birinchi sud bo'ldi. Katta qo'rg'onga sudda ham aytdim. O'z xohishim bilan bo'lganmi, hech kim majbur qilmagan meni deb sudyaga aytdim. Mana siz hozir o'z xohishim bilan bo'lgan degan gapni aytyapsiz. Sudda aytganingizni ham aytyapsiz, lekin tergovda bu gaplar bo'lmagan. Sud majlisida sizning yaqinlaringiz bo'lishgan va undan tashqari siz mana shu gapni tan olganingizni, ya'ni Jasur Umirovni aybi yo'qligini, bu o'zaro kelishuv asosida bo'lgan ish ekanligini aytganingizni advokat va sudyalar ham tasdiqlay olishadimi? Ha. Bu yozma ham berilganmi? Yoki shunchaki og'zaki tarzda aytgansiz xolos? Yozma ham berilgan. Sudga bordim. O'sha sudyalarga ham aytdim, majburlamaganini, zo'rlamagan, o'z xohishim bilan bo'lganimni aytdim. Ular ishonishmadi gapimga. Yozma tarzda ham demak bergansiz. Ha. Advokatingiz bu borada nima deyaptilar? Ya'ni siz bir yigitni sizni zo'rlaganlikda ayblagani uchun ma'muriy javobgarlikka tortilishingizni ham bilasiz. Menimcha bu haqida advokat ham sizga aytgan. Ha, bilaman. Hozir nima deyishni xohlardingiz? Shu Jasur akani chiqarib berishlarini so'rayman. Ayb yo'q u kishida. Men o'z xohishim bilan bo'lganman hamma narsada. O'z xohishligim so'ragan.
rostchiligimni. O'sha sudyalarga ham aytdim, hech qaysi gapimni eshitmadi. Birinchisi ham, ikkinchisi ham eshitmadi. Xohishim bilan bu gapga da'voyim yo'q deb qancha aytsam ham gapimni eshitishmadi. Mana siz boshida Jasur Umirovni aybladingiz. Keyinchalik esa mana yaqinlaringizga, ya'ni otangizga va xolangizga ham uni aybi yo'qligini ham aytyapsiz. Ularda qanaqa bir reaksiya bo'ldi? Nima uchun birovni bolasini ayblab qo'yding? Nimaga yolg'on gapirding degan gaplar bo'ldimi? Ha. Shu qo'rqganimni aytdim. Shu xolimlar aytdi. O'sha uchun ham hozir xolimlar ham hammasi shu chiqish uchun harakat qilib yuribdi. Hozir endi agar sizni murojaatingizdan keyin jazo yengillashtirilsa, sizga uylanishga demak va'da berganlar, ya'ni Fotiha to'yi ham bo'lgan, to'g'rimi? Jasur Umirovning oila a'zolari bilan munosabatinglar qanaqa? Yaxshi. Ular demak sizni o'z kelinlardek qabul qilisha oladi. Ha, dadalari qizim, qizimsan, qiz kelin emas, qiz qilib oldim deb aytdilar, ko'p aytadilar. Sud hukmi e'lon qilingandan buyon Jasur Umirov bilan ko'rishdinglarmi? Faqat shu sud vaqtida. Undan keyin nima ko'rishmadingiz? Yo'q, xat orqali yozishmalar. Yo'q, bir marta telefon qilishdi. Telefonda gaplashdi. Tushunarli. Rahmat. Bo'lib o'tgan voqea yuzasidan Jasur Umirovning aybi yo'qligi, uni oqlab berishlarini so'ragan Shahzoda Mo'minovaning so'zlarini tingladik. Endi esa Jasur Umirovning advokati Siyovush Rahmatovga so'z beramiz. Assalomu alaykum. Qanaqa studiyasiga xush kelibsiz. Yuqorida bizni intervyuimizni kuzatmadingiz. Shahzoda, bo'lib o'tgan voqeada birinchi qo'rquv ostida Jasur Umirovni ayblaganlari va mana shu oqibatda esa 2021-yilning 2-fevral kuni unga sud hukmi o'qilgani haqida ham xabaringiz bor. Bevosita advokat sifatida sud jarayonlarida, tergov jarayonlarida qatnashgansiz va Shahzodaning bir gaplariga ahamiyat berdim. Jasur Umirov ularga uylanishini aytgan va barcha ishlar ularni ikkalovini ham roziligi bilan bo'lib o'tgan. Jasur Umirov bu haqda nima deydi? Chunki Shahzoda intervyu berganlarida umuman boshqa gaplarni gapirgandilar. Bugungi kelib gaplar boshqacha va intervyuda kuzatganmiz Jasur Umirov bilan jurnalist telefon orqali ham muloqot qilganlar. Unda umuman boshqa bir gaplar bo'lgandi. Bugungi kunda Jasur Umirov hozir qayerda saqlanayotganlarini ham aytib o'tsangiz va bu voqealardan xabarlari bormi? Ularni o'zlarini ishtiroklarisiz Fotiha to'ylari ham bo'lib o'tgan. Bundan ham xabarlari va roziliklari bormi? Yoki hamma narsa ozodlikka chiqib olish uchun, jazodan qochish uchun, qanaqadir bir balki ular oilasi tomonidan qilinayotgan sa'y harakat balki bo'lishi mumkinmi deb. Так, Jasur Umirov aynan qaysi manzilda jazoni o'tayotganligi to'g'risida ayta olmayman, lekin jazoni ijro etish koloniyasida jazo o'tamoqda, ya'ni sud hukmiga asosan. U bilan o'sha qisqa muddatli unga oid bo'lgan jinoyat ishi doirasida uchrashganimda u bo'lib o'tgan voqea bo'yicha batafsil bayonot berdi, ya'ni bu holat har ikkala tomonning ixtiyoriyligi asosida bo'lganligi. Faqat keyinchalik har ikkala tomonning oilasi o'rtasida o'zaro kelishmovchilik, nizo bo'lganligi sababli shu ahvolga tushganligini bildirdi. Bevosita Kunuz tomonidan ham hali unga nisbatan ehtiyot chorasi, ya'ni qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilmasdan oldin asossiz ommaviy ma'lumot tarqatilganligi yuzasidan Kunuz bilan o'rtada ham ziddiyat kelib chiqqanligini bildirib o'tdi. Uylanish masalasiga kelsak, endi bu har ikkala yoshni o'zini ixtiyoriy ixtiyoriylik asosida hal bo'ladigan masala. Har ikkala oila shu to'xtamga kelgan ekan, men u narsa uchun hech narsa deya olmayman. Sababi men advokat sifatida, men o'zim professional faoliyatim, o'zim ishim bilan shug'ullanaman. Uni
mazkur holatda ayblilik darajasi yoki unga nisbatan adolatli hukm o'qilgan, o'qilmaganligi holat yuzasidan suhbat o'tkazdim va uni fikrlari doirasida qonunchilikda belgilangan shikoyat kassatsiya tartibida shikoyat arzani tayyorladim va tanishtirdim. U meni fikrlarim bilan qo'shilgan holda imzolab berdi. Hozirgi kunda Oliy sudga topshirganmiz. Biz xabaringiz bor, birinchi sud Katta Qo'rg'on shahar sudida bo'lgan, keyin apellyatsiya tartibida va keyingi bosqich kassatsiya tartibida bu bevosita Oliy sudda ko'riladigan va tartib bo'yicha ketayotgan narsa. Endi o'sha yana yuqoridagi savolingizga to'xtaladigan bo'lsak, bu ikkala yoshi ixtiyoriylik asosida hal bo'ladigan narsa. Men bu holat yuzasidan undan bir tushuntirish yoki nimadir so'ragan ham yo'q. Demak, har ikkala oila kelishgan bo'lsa, u ularning o'zining ixtiyori. Unga masalan qonun ham hech qanday bir e'tiroz bildira olmaydi. Endi bu yana bitta narsa qonunchilik bo'yicha aytib o'tmoqchiman. Bu holat bevosita shaxs arizasi bo'yicha qo'zg'atiladigan holat, ya'ni shaxs arizasi mavjud bo'lgan taqdirda jinoiy ish qo'zg'atiladi. Keyinchalik shaxs unga nisbatan e'tiroz yoki da'vosi bo'lmagan taqdirda bu ish tugatilishi kerak edi aslida. Lekin mana o'sha Shahzoda Mo'minova bilan bo'lib o'tgan suhbatda ham u o'sha dastlabki sud bosqichida ham, keyingi apellyatsiya bosqichida ham har ikkala taraf ixtiyoriylik asosida yaqinlik qilganligini va hozirgi kunda va kelgusida da unga nisbatan shikoyat va da'vosi yo'qligini bildirganligini menga bevosita bayonot berdi. Men ham o'z navbatida qiziqdim. Balkim bu sizga nisbatan Jasur Umirov uydagilar tomonidan Jasur Umirov jazodan ozod qilish maqsadida, javobgarlikdan olib qolish maqsadida qilingan qanaqadir sa'y harakatlar desam, yo'q, hech qanaqa unaqa narsa bo'lmagan. O'z ixtiyorim bilan deganini bildirdi. Keyin ikkinchi tomoni, balki moddiy tomoni bordir degan savolimga ham e'tiroz bildirdi. Hech qanday moddiy nimasi yo'q. Faqat mana shu istagim uylanib baxtli bo'lish bo'lgandi. Yuqorida ham aytib o'tdingiz, kun sayti orqali e'lon qilingan intervyuda biroz kelishmovchiliklar yuzaga keldi deb. Lekin u yerda Jasur Umirovni ovozlari o'zgartirilgan tarzda berilgan, jurnalist bilan muloqot qilganlari, lekin u o'zi qiz bola bo'lmagan yoki shunga o'xshash boshqa gaplarni aytganlar. Nima uchun yolg'on gapirilgan? Endi u o'sha men dastlabki tergovda ishtirok etmaganman. Men hozir 3-chi bosqich holatida ishtirok etyapman. U holatda aynan nima uchun bunaqa ko'rsatma berganligiga men izoh bera olmayman. Balkim u o'sha paytda haqiqatda javobgarlikdan qochish maqsadida aytgan bo'lishi ham mumkin. U endi uni o'zini fikri, o'zini qarashi. Unga men ishonamanki, tergov va sud organlari unga o'zini bahosini bergan deb o'ylayman. Sud jarayonida bir necha bor sud majlislari bo'lib o'tadi. Shahzoda Mo'minova ham sudga nisbatan bir necha marotaba Jasur Umirovni ozod qilish, uni aybi yo'qligi, balki barcha bo'lgan voqealar ixtiyoriy ravishda ikki tomon roziligi bilan bo'lganini ham aytib o'tganlariga qaramasdan, sud buni inobatga olmadi. Nima uchun? Siz sud majlislarida qatnashgansiz. Jasur Umirovga nisbatan yuritilgan dastlabki va keyingi apellyatsiya bosqich sud majlisida men ishtirok etmaganman. Lekin o'sha unga nisbatan yuritilgan jinoiy ish materiallari, hujjatlari bilan tanishib o'tganimda hamda o'sha Shahzoda Mo'minovani bergan ko'rsatmalarini bilan tanishganimda haqiqatdan har ikkala bosqich sudda Shahzoda Mo'minova ixtiyoriy ravishda bo'lganligini, unga nisbatan da'vosi yo'qligini bildirgan bo'lsa-da har ikkala bosqich sudi buni e'tiborga olmaganligi sababli biz bugungi kunda kassatsiya tartibida shikoyat arzimiz. Aynan shu asosda demak. Aynan shu asosda. Aynan shu asosda. Hamda o'sha dastlabki tergov jarayonida va keyingi tergov jarayonida bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan ko'rsatmalar bor. U holatlar ham e'tiborga olinmagan. Faqat o'sha majburlab nomusga tegish holati bo'yicha va bir tomonlama olib borilganligi va bu yerda o'sha barcha sudlar uchun rahbariy ko'rsatmaga, rahbariylikka ega bo'lgan Oliy sud plenum talablari e'tiborga olmaganligi sababli biz bugungi kunda har ikkala sud qaroriga nisbatan kassatsiya tartibida shikoyat berganmiz.
öz navbatida Shahzoda Mo'minova ham sud hukmlaridan norozi bo'lib, shikoyat arzi bilan murojaat qilgan. Endi bugungi kunda biz kutyapmiz o'sha Oliy sudda sud majlisi bo'lib o'tishini va adolatli qaror topishini. Tushunarli. Ma'lumotlar uchun rahmat sizga. Eslatib o'tamiz, aynan hozir Jasur Umirovning advokati Seush Rahmatov bilan suhbatda bo'ldik. Endi esa Qalampir UZ studiyasiga Jasur Umirovning otalari va Shahzoda Mo'minovaning dadalari ham tashrif buyurganlar. Ular bilan ham gaplashamiz. Endi esa Furqat Ro'ziyev bilan suhbatlashamiz. Ular Shahzoda Mo'minovaning otalari. Qizingizni kunuzga bergan intervyusida Jasur Umirov uni zo'rlagani haqida aytilgan. Hozir esa umuman boshqa gapni aytayaptilar qizingiz, Shahzoda Mo'minova, ya'ni intervyuga o'zingiz olib borgan ekansiz. Shu haqda aytib bersangiz. Haqiqatan o'zim olib borganman. Olib borganimning sababi shu tergov jarayonida suslashganligi uchun tergovda ommaga, ya'ni internet orqali bildirmoqchi bo'lib, ya'ni biz advokat tavsiyasi bilan borganmiz. Shu paytda haqiqatdan shunday qilib kun nuqtasiga berganmiz intervyu. Nima uchun suslashgan deb aytyapsiz? Qaysi asosda, ya'ni? Tergovga bugun bordik, ertaga ketdi, ertaga bordik, indinga ketdi, ana shu sabab. Tergov jarayonlarida o'sha guvohlarni ikki xil gapirganlari sababli ham hozir Jasur Umirovning advokatlari bilan gaplashganimizda aynan mana shu sababli ham kassatsiya yozdik va Shahzoda Mo'minovani sudga nisbatan men o'z ixtiyorim bilan borganman, Jasur Umirovni aybi yo'q, biz har ikkalamiz ham rozi bo'lganmiz degan gaplarga qaramasdan, ularni oqlab berishlarini, chiqarib yuborishlarini so'raganlarga qaramasdan 5 yilga sud hukmi o'qilgani haqida aytib o'tdilar. Sud jarayonida siz ham qatnashgansiz va qizingizni bu qadar fikrlari o'zgarib qolishiga nima sabab deb o'ylaysiz? Yoki ulardan so'radim, nima uchun boshida boshqa gapni aytayotgandingiz, endi esa Jasur Umirovdan ayb yo'q deyapsiz. Balki sizga bosim bo'layotgandir desam, yo'q, boshida otamdan qo'rqqandim dedilar. Haqiqatan bosim bo'lmagan. Qo'rqqanligi va biz borganimizda, ya'ni men qizimga teginmaganman degan ligi uchun ish sudga ketgan, tergovga ketgan. Ya'ni ish qanaqa hozirgi sharoitda, hozirgina haqiqatdan bosim yo'q. Boshida mendan qo'rqqanligi uchun, ya'ni otasidan, onasidan, bizdan qo'rqqanligi uchun aytilgan. Boshida qizingizga tegmaganligini aytayotgan yigit tergov jarayonida birdan uylanishni istab qolishi va fotiha to'yini kuyovni o'zisiz o'tkazilishi qanchalik ishonchli va o'sha jazodan qoch deb o'ylaysiz? To'g'ri, bu yigitda lafz bo'ladi-da. To'g'ri. Boshida qizingizga tegmayotganini aytayotgandi, birdaniga fikri o'zgarib, uylanish rejasini tuzib qoldi. Bu shunchaki jazodan qochish emasmi? To'g'ri, men ham xuddi shunday mana shunday jazodan qoch qilyapti deb tushunchalarim bor edi. Mana otalari Jasur Umirovdi. Yo'q edi bu, biz mana shu tergov jarayonida ham hech qanday xabari ham bo'lmagan, chunki otasidan yashirgan. Otasi bu lekin qamoqqa olingandan keyin otasi eshityapti-yu, kelyapti. Kelgandan keyin otasiga bo'lgan voqeani aytib beryapti. Mana shunaqa, mana shunaqa. Otadan qo'rqqanligi uchun u endi kim biladi deysiz, balki o'zicha, o'zini fikricha bu vaziyatdan oson chiqib ketaman deb o'ylagan, otaga, onaga bildirmasdan. Qizingizga qanchalik ishonasiz? O'zimga ishonganchalik. O'zingizga ishonganchalik. Hozir deylik, intervyu e'lon qilingandan so'ng kassatsiya natijalari ham chiqadi qayta.
Jasur Umirov oqlansa, qizingizga uylanishiga ishonasiz demak. Ya'ni ularni otalari berayotgan va'dalarga qarab. Va'dalarga qaraganda. Yigitni o'zi bilan gaplashdingizmi yo'q? Gaplashdim. Nima deyapti? Olaman, uylanaman, aybimni yuvaman, baxtli qilaman. Boshida Jasur Umirov o'z aybini tan olmayotgandi. Hattoki o'sha e'lon qilingan intervyuda yo'q. O men qizni o qiz bilan birga bo'lmaganman, tegmaganman, shu va shunga o'xshash gaplar aytgandi. Birdaniga fikri o'zgarib qoldi. Siz boshida mana shu voqea bo'lgandan keyin Jasur Umirovni o'zi bilan gaplashdingizmi? Gaplashdim. Unda fikrlari qanaqa edi? Qamoqqa olinmasdan oldingi fikrimi? Ya'ni siz bilan munosabatlari qanaqa edi? Sizga nisbatan hurmatlari qanaqa edi? Tan olishlari qanaqa edi? Yo'q, tan olish, tan olishligi ham yo'q edi, haqiqatni gapiradigan bo'lsak, munosabat hech qanaqa yaxshi emas edi, chunki men gapirsam ham endi u paytda tan olmagandan keyin otaman. Jahl bo'ladi, hamma narsa bo'ladi-ku. Men ham so'kib gapirganman, u ham shunaqa fikr qaytargan. Shu demak, shu sababli ham intervyu berishga va buni hammaga, ommaga bildirishga maqsad qilgansizlar. Karantin paytlari edi. Uydan chiqardi, dugonamnikida manda edi. Bugun erta kelmadi. Kelmagandan keyin dugonasinikidan borib olib kelyapman. Nima uchun kelmading? Nima qilib yuribsan? Qistovga olingandan, olganimizdan keyin. Ha, shunaqa. Ha, shu masala bo'yicha. Shunaqa. Shuni aytib beryapti. Shundan keyin kataqrog'i uyiga bordi. O'sha birinchi qizingizdan eshitgandan keyin, tabiiyki, menimcha yigitning uyiga borgansizlar. Shunda kim kutib olgan va qanaqa bir muloqot bo'lgan? Onasi kutib olgandi. Ya, o'g'li bunaqa emas. Sizlar nima deyapsizlar dedi. Hech narsadan xabar yo'qda onasini ham. Shunaqa deganda biz yaxshilikcha hal qilaylik degan paytimda ko'nmagan edi. Yo'q, ya'ni o'g'lim qilmagan, qilmaydi meni o'g'lim bunaqa ish degan edi. Undan keyin o'g'lingni urushib chiqarib olgandir. Yo'q, endi masalan urushib chiqarib yubordi desak, yolg'on bo'ladi. Shunaqa qilib bizni chiqardi. Jahlda men aytganman, ertaga men sutga boraman, sutga beraman. Uygur-uygur bo'ladi. Qo'yniga qo'yaman. Ekspertiza hammasini to'g'rilayman deganda, hadi sut halsan, sut nima desa shu de. Gen javob to'g'anman. Mana hozir bu yerga Jasur Umirovni singillari keldi, ikkita singillari, dadalari keldilar. Lekin onalari kelmadilar. Ular qanchalik rozilar, nima deb o'ylaysiz? Balki hamma ishni mana shu bugungi kelgan odamlarni o'zi bitirayotgandir. Yo'q. Bu noto'g'ri, chunki men uyigacha ham borayapman, ular ham kelishayapti. Unaqa fikrda emas, mana shu voydillarga Jasur otalari bergan va'daga shu va'dan gapirgan gaplarni orqasida ayoli ham qizlari ham yana o'g'illari bor Jamshid va Jasur akasi u hammasi shu fikrda va siz ularni va'dalariga gaplariga ishoningiz. Gaplariga ishondim. Fotiha to'yini qilishdi. Süt bo'lmasdan oldin qilish. Tergov jarayonida deb aytdilar. Ha, tergov jarayonida bu haqiqatdan ya'ni ertangi masalan bu odam bu yerda turmagan, bu yerda ko'p yashamagan, 18-20 yildan beri Moskvada. Ishi, joyi, sharoiti, daromadi hamma narsasi Moskvada. Tezlashtiraman, men keldi uyga, men aka-ukalarim, og'aylar, opa-singil. Ularniki kelishdi. Hammasi kelishgan holda maslahatlashib, shu yerda labs qilishib, va'da qilishib ketishdi. Qiz qilib, kelin qilib olamiz deb, shu yerda fotiha to'y, non sindirish marosimi, qanaqa-qanaqa marosimlar hammasini shu tergov jarayonida sutdan oldin haqiqatdan bu bo'ldi. Tushunarli, rahmat sizga. Rahmat. Galdagi suhbatdoshimiz Shahzoda Mo'minovaning xolasi
ismlarini aytishni xohlamadilar. Shu sababdan ularga savollar bilan murojaat qilaveramiz. Assalomu alaykum, avvalan bor. Assalomu alaykum. Shahzoda intervyu bergan vaqtlarida siz ular bilan birga borgansiz va intervyu bergansiz. Shu haqda biroz aytib bersangiz. Shahzoda intervyu berayotgan paytda avvalan bir assalomu alaykum. Shahzoda intervyu berayotgan paytda juda ham tushkunlik holatda edi. Siz bilan gaplashishdan avval Jasur Umirovning otasi, bo'lajak qaynotalari, ya'ni Shahzodani otalari bilan, Shahzodani o'zlari bilan ham gaplashdik, Jasur Umirovning advokatlari bilan ham gaplashdik. Sizni ham bo'lib o'tgan voqealar haqida fikringizni bilmoqchimiz. Chunki intervyu berishga siz ham borgansiz. Ha, endi bo'lib o'tgan voqealar haqida men fikrim bu jiyanim yoshlik qilib qo'ygan. Chunki hali maktab yoshiga, hali maktab yoshida u yoshlik qilib qo'ygan. Endi Jasur ham birinchi qilgan aybini bo'yin olmadi, keyin bo'yin oldi, bo'yin olgan payti o'zi kech bo'ldi. Nima desam endi, yoshlarni kechirish kerak. Shu xatolarini bizlar ham, ular ham tushunib yetdikda, mana Fotiha to'y bo'ldi, ishon bolalar kelib non sindirdi. Hozir bizni tomosha qilayotganlarni orasida to'g'ri fikrlaydiganlar ham bor, negativchilar ham yetarli. Shunaqa bir fikr bilan baho beradiganlar bo'lishi mumkinki, nima uchun boshida men qizingga tegmaganman deb turgan Jasur Umirov birdaniga qamalgandan keyin, qamalishi aniq bo'lgandan keyin darrov Fotihaga qilishga o'tdi. Yoki bo'lmasa darrov bo'ldi shu qizni olaman, to'y qilaman degan fikrga boryapti. Balki u jazodan qochayotgandir degan fikrlar ham yoki sotib oldimikin qiz tomonini degan fikrlar ham paydo bo'lishi mumkin. Bu borada siz nima deya olasiz? Sizlarga nimadir taklif qilishganmi yoki ularni gapiga ishonyapsizlarmi, ya'ni quda tarafining gaplariga? Quda tarafning gaplariga dadalarini Jasur qamalgandan keyin dadalar keldi. U payt dadalar Rossiyada bo'lgan, bu gaplardan xabar bo'lmagan. Dadalar kelgandan keyin biz oilamiz bilan tanishdi, mahallaga borib biz surishtirgan. Bilishdilar, keyin bizlarga aytdiki, biz kelin qilsak shunday oilaning qizini kelin qilamiz. Bizga bundan ziyod qiz kerak emas. Agar bizga ishonmasalaringiz Toshkentdagi uyda Shahzodaning nomiga afarmini qilib beramiz dedi. Bizlar yo'q. Bizlarga hech qanaqangi narsa kerak emas. Bizlarga qiz bolani baxti muhim. Bizlarda mana shu nosoqdan olib chiqsangiz bo'ldi deb bizlar rozi bo'ldik. O'rtaga ishon bog'lar tushdi. Fotiha to'y bo'ldi, non sindirildi. Kimin shu paytda Jasurni dadasiga aytdimki, odam o'zini qandayligini bilmoqchi bo'lsa, qabristonda borib ziyorat qilish kerak degan paytim. Sizni dadangizga rahmat. Men mana shu qishloqni qabristonni obod qilganman. Juda qabristonga katta kuch sarflaganman degandan keyin u kishini hurmati bizlar uchun yanada ortdi, ko'proq. Xalqqa xizmati ko'p ekan u kishini. Jasur Umirovda dadalar. Ha, Jasur Umirovda dadalar juda ham mana shu o'zlarining katta ko'rpa qishlog'iga mana shu qabristonni juda ham obod qilgan ekanlar. Demak, ularni gaplari, ularni bir so'z bilan aytganda labzlariga ishondik. Juda ham labzli odam ekanlar, labzlariga ishondik. Endi Alloh kechirimli bandalarni yaxshi ko'radi. Endi hurmatli Miromonovich prezidentimizdan so'rayman, shu bolani kechirsinlar. Bitta bolaga 7 mahalla ota-onalik qilgan. Dunyoda aybini bo'yin olgan inson eng yaxshi inson hisoblanadi. Mana aybini kech bo'lsa ham bo'yin oldi, tushunib yetdi. Agar shu otalari shu kishi bo'lsa, u farzandim yomon farzand emas. Va bir yaxshilik tarafga o'zgaradi. Bu hammada bu Allohning sinovi. Xudoim taolo har bir bandasini sinab, sinovdan o'tkazadi. Shunga kechirim so'rab shu 2 yoshda baxtli bo'lishini so'rayman. Sud jarayonida siz qatnashdingiz. Shahzoda sudyalarga ham, advokatlarga ham Jasurni aybi yo'qligi bo'ladigan ish ikkovimizni roziligimiz bilan bo'ldi deb aytdilarmi? Ha, shunday bo'ldi. Chunki u yoshlik havas bilan bo'lganda bu narsa, xayol bilan, qandaydir orzular bilan bo'lib qo'ygan. Sud inobatga olmadi. Sud inobatga oldi. Inobatga olganligi uchun 5 yil berdi, bo'lmasa 18 yil deb turuvdi. Uni ham inobatga oldi. Endi yana ham
Şu hürmetli Miromanovich prezidentimiz, otaxonimizdan so'rayman şu bolani keçirişini. Mana otalari shuncha iş ko'rsatibdi, ba'bir ozma ko'p bu bola ham xalqqa xizmat qilgan. Chunki shuni yaxshilik tarafga bursak, balkim yaxshi oila bu bir kelajakda xalqqa yaxshi bir xizmat qilib qo'yar. Shuni men iltimos qilib so'rayman hammadan, to'y bo'lsin. Yomonlik umuman kerak emas, mana roza Ramazon paytida. Alloh kechirimli bandalarni yaxshi ko'radi. Her birimizi, farzandımızı Xudo insof versin. Hamma bolasını baxtlı saodatını görsün. Şu qatar şu kişinin ota-onasiga ham farzandı kelib, qo'yniga kirib, mana to'y tomoshalar bilan, mana şu roza hayit paytlari şu kişiga yengillik berishini so'rayman. Rahmat kattakon sizga. Jasur Umirov va u sodir etgan jinoyat yuzasidan har tomonni tinglashga harakat qildik. Xulosa qilish sizda.